Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, gruppamiz a'zolari. Bugun shanba, 18 aprel 2026 yil. O'zimda akaxonim Nasimxon aka, mana 0,40 desa, hamma taniydi mana. Qo'y oldi. Aka, qo'ylar qalay ekan? Ham qo'ylar zo'r. Xursandmisiz? Rahmat, xursandmiz. Qo'ylarni qalay tanlab oldingizmi o'zingiz? Yo mana uni deb majburlandim? Yo'q, qo'ylarni tanlab oldik. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Bu rayonimizdagi nimalarimizga aytamiz, rayondoshlarimizga, aqa baqa boshqa rayonlarga o'tmaysizlar. Mana o'zimizni ukalarimiz Mirzohid akam, o'g'illari mana chiroylab bitirib berishdi. Boshqa yoqlar tavsiya qilyapti. Beshariqqacha borib keldik, lekin bunaqa nima topolmadik. Tanlanib qolingan mollar ham, qo'ylar ham boshqa joyda. Mana bu yerda, xudo xohlasa, mana zo'rlarini oldik. Akam aytmoqchi, fuqarolarga qo'yib beringlar, xohlagan joydan olsin, aqa baqa boringlar demanglar, deyapti. Endi olgungacha ancha qiyinchilik bo'ldi. Ertan olmaysiz, bu yerdan olasiz degan narsalar bo'libdi. Endi hammani vijdoniga bog'liq, insofdan man o'ziga bersin. Mana qo'chqarni qarang. 100 kilo oshiqdi mana. Arashan sovliqlar bilan, bolalari bilan berdik. Barakasini bersin, aka. Rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, salom.